Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimisilar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Bugun dushanba. Hurmatli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. 8-ci navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultiyi tayyorlik komitetining raisi Farxat Yo'rinqash apandim bugun istansiyamiz qilgan so'zida chet ellik kuzatuvchilar ham muhojirat yashayotgan qarindoshlarimiz yaqindan diqqat qilayotgan va bu yil 10 ayning 24-kunidan 27-kunigacha Bosniyaning poytaxti Sarayevoda chaqirildigan Dunyo Uyg'ur qurultiyi 8-navbatlik umum vakillar qurultiyining tayyorlik xizmatlarining asos jihatdan tamomlanganligini, hozir qadar bu navbatlik qurultayga 22 davlatdagi rasmiy vakil va sharaf mehmonlari, shundaqla chet ellik siyosiy arboblar, xalqaro tashkilotlarning mas'ullari ve tədqiqatçılardan bo'lib jami 200 nafardan ortiq aziz mehmonning bevosita kelib qatnashadiganligining muqimlashganligini bildirdi. Farxat Yo'rinqash apandim so'zda yana bu navbatlik qurultayga ba'zi jiddiy sabablar tufaylidan bevosita qatnash imkoniyati bo'lmagan vakillarimizning o'zlari turishliq davlatlarda bir yerga jam bo'lib yig'inga tor orqali qatnashadiganligini ta'kidlab o'tdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi markaziy ishxonasining sekretari va 8-navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultiyining kutib olish va orqa saf komissiyonining mas'uli Erkinzonin apandimning stansiyamizga bildirishicha 8-navbatlik qurultay vakillarining va sharaf mehmonlarining kimlik kartini hazırlash, yataq, tamoq ishlarini o'rinlashtirish, qurultay ichildigan yig'in zollarini kiralash, Bosniyaning poytaxti Sarayevoga yetib keldigan mehmonlarni kutib olish va mehmonxonalarga o'rinlashtirish, ular uchun maxsus yo'l xaritasi hazırlab chiqish, qurultayga zarur kerakli bo'lgan iqtisodni hal qilish, hujjat, material, kenishga, lozunka qatorliqlarni hazırlash degandek bir yurish tayyorlik xizmatlarining asos jihatdan tamomlanganligini, bu xizmatlar uchun 30 nafardan ortiq maxsus xodim o'rinlashtirilganligini bildirdi. Farxat Yo'rinqash apandimning bildirishicha, 8-navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultiyi vakillik saylimi rasmiy oxirlashib, vakillarning umum tizimlik muqimlashtirilgan 8-ayning 1-kunidan e'tiboran qurultay vakillarini qurultay tarkibidagi 16 komitet va markazga doimiy a'zolik taqsim qilish xizmatlari boshlangan bo'lib, hozir qadar butun vakillarimiz degidek o'zlarini tashabbuskorlik bilan har qaysi komitet va markazlarning doimiy a'zoligiga tizimtib bo'lgan. Qurultayning vakillik sistemasi parlamentlik tusini olgan bo'lib, belgilim bo'yicha har bir vakil cho'qim eng az 1dan 2gacha komitet yoki markazga doimiy a'zo bo'lib, kelar navbatlik qurultaygacha bo'lgan 3 yilgacha izchil xizmat qilishi shart. O'tgan oydan e'tiboran 8-navbatlik Dunyo Uyg'ur qurultiyi tayyorlik komitetining o'rinlashtirishi bilan har shanba vakillar tarixini chaqirilib, bu navbatlik qurultayning har darajalik rahbarlik o'rinlariga o'zini nomzod qilib ko'rsatgan vakillarimiz kategoriya va turkumlar bo'yicha vakillarimizga o'zlarining xizmat planlarini tanishtirishga boshlagan edi. Bu xil tanishtirish faoliyati 12 oktyabr shanba kuni muvaffaqiyatli oxirlashdi va bu jarayonda 8-navbatlik qurultayning 34 rahbarlik o'rniga nomzod bo'lgan 13 davlatdagi 50 nafar vakilimiz o'zlarining kelgusi plan programmalarini tanishtirib chiqdi. Shundaqla vakillarimizning turli savollarga astoydillik bilan javob berdi. Plan programmalar maxfiyatlik tusini olgani uchun bu xil anglatish va tanishtirish faqat vakillar bilan cheklandi. Uningdan boshqa yana bu navbatlik qurultayning tayyorlik xizmatlariga masalda qurultay vakillariga qurultayning nizomnomasi, qurultayning yetakchi ideyasi va prinsiplari, hozir qadar qurultay tarafidan tuzib chiqilib ijro qilinayotgan qo'shimcha nizomnoma, qoida prinsiplar, nizom va belgilamalar, qurultayning rahbarlik va tashkiliy qurilmasi, shundaqla qurultayning tayyorlik xizmatlari haqida ma'lumot va tushuncha berish xizmatlarimi uzluksiz davom qilmoqda. Dunyo Uyg'ur qurultiyining muvaqqat raisi Dr. Erkin Akram, qurultayning bayonotchisi va qurultay xalqaro ishlar direktori Zumratay Erkin, Markaziy Istanbuldagi Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtining raisi Abdurashid Abdulhamid, qurultay Xitoy ishlar komitetining mudiri Adiljon va qurultayning Turkiya vakili Abdulhamid Qaraxonlardan tarkib topgan qurultay hay'atining 8 oktyabrdan e'tiboran Turkiya parlamentini asos qilgan holda boshlagan Anqaradagi bir qator muhim uchrashish va faoliyatlari 10 oktyabr kuni muvaffaqiyatli oxirlashdi. 3 kunlik Anqara ziyorati jarayonida qurultay hay'ati Turkiya parlamentida Turkiyaning eng chong o'qituvchi partiyalaridan biri bo'lgan Cumhuriyet Xalq partiyasi raisi O'zgur O'zal, muavin raisi Burhoniddin Bulut, parlament a'zosi Mayir Basharan, Bilal Bilici, partiyasining guruh boshlig'i Bura Kavunju ve Kişilik Hukuk Komiteti a'zosi Yüksel Selçuk Türkoğlu, Türkiye partiyasining Türkiye Milletler Xizmetiga mas'ul muavin raisi Ayuca Türkeş Taşxonim, Türkiye Gelecek partiyasi bilan Saadet partiyasining parlamentdagi guruh vakili Selçuk Özda, Türkiye Yeniden Refah partiyasiga mansub parlament a'zosi Doğan Bekin qatorliqlarni o'z ichiga olgan ko'plagan parlament a'zolari va siyosiy partiyalarning mas'ullari bilan ayrim-ayrim holda ko'rishib, Türkiye parlamentida Uyg'ur do'stlik gruppasi qurish,
Şundaqla Uyghur irqi qırğınçılığını Türkiye parlamentiga qabul qıldırış мәселесі üstüdə təfsili söhbət və müzakirə elib bardı. Görüş jarayonida yuqorqi parlament a'zolari və bəzi siyasi partiyalarning mas'ullari Uyghur irqi qırğınçılığı мәселесінің Türkiye parlamentida ko'proq kun tartibga kelib kelinishi və Uyghur dostluq gruppasining qurib chiqilishi uchun butun kuchi bilan tirishchilik ko'rsatadiganligini ifoda qilish bilan birga Dünya Uyghur Qurultayıdan buningdan keyinmi o'zlarini Uyg'urlarning navbatdagi vaziyat haqida yangi doklad va ma'lumotlar bilan ta'minlab turishini talab qilishdi. Onundan başqa qurultay heyeti Anqaradagi axborot organlaridan Tamg'i Türk va Ovoz strategiya tadqiqot markazini ziyorat qilib, ular bilan suhbat yig'ini o'tkazdi. Xitoy doiralari 6 oktyabr kechda Pokistonning Karachi aerodromi atrofida yuz bergan odam bomba hujumida ikki Xitoy fuqarosining o'lishidan keyin Pokistonga bir bexatarlik tekshirish guruhi avatgan. Taratqularning xabar qilishicha, Xitoy tekshirish guruhi Pokiston doiralaridan Xitoy fuqarolarini qo'g'dashda taqim qattiq bexatarlik tadbirlarini elishni, Xitoy fuqarolari va qurilish turlarining bexatarligiga kafolatlik qilishni talab qilgan. 6 oktyabr yakshanba kuni yuz bergan hujumda ikki Xitoy fuqarosi o'lgan. Az deganda 10 odam yaralangan. Bu hujumga Pokistondagi Baluchiston o'lkasining mustaqillik uchun kurash qilayotgan o'zlarini Baluchiston ozodlik armiyasi deb atagan tashkilot javobgar ekanligini e'lon qilgan edi. Janubiy Xitoy Atiganlik pochtasi gazetining 11 oktyabr bergan xabarida Xitoy bexatarlik tekshirish guruhining 8 oktyabr Islomobodga yetib kelib, Pokistonning tashqi va ichki ishlar ministrliklari, soqchi, qurolli qism va istixborot organlari bilan ko'rishganligi bildirilgan. Holbuki, Xitoyning besim bilan Pokiston doiralarining Xitoy mablag'i va Xitoy fuqarolarini qo'g'dash nomida Pokiston fuqarolarining kishilik erkinligini, jumladan Pokistondagi Uyg'urlarning faoliyat bo'shligini taqim qattiq bo'g'ishidan andish qilinmoqda. Janubiy Xitoy Atiganlik pochtasining bildirishicha, Xitoy Davlat xavfsizlik ministrligi Pokistondan Xitoyning manfaatiga chetishli rayonlarda taqim unumlik oldin ogohlantirish sistemasi qurish, istixborot almashtirish va qonun organlarining hamkorligini kuchaytirishni talab qilgan. Xabarda Pokiston doiralarining har qanday badal to'lsimi javobgarlarni jazolashga, Pokistondagi Xitoy fuqarolarining bexatarligini qo'g'dashni kuchaytirishga va'da qilganligi qayd qilinmoqda. Hürmetli körürmenler, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamızning tafsilotini sunduq. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.